Assalomu alaykum hammaga. Bugun 2 dekabr 2025 yil. Xudo xolasa Lenin kolxoziga keldik xizmatga. Shu akamning o'jaklari bor ekan, shularni o'lchaymiz, xudo xolasa. Xizmat bo'lsa xabarlashib o'tasizlar. Shu mollarni o'lchaymiz, xudo xolasa. Yanına chayib kelib. Jahon брат boshliqlarda buni. Twinter. Boshlaymiz onda, xudo xolasa. Necha keladi? 285, 290. Ulkan mol mi ya bu? Ya kichkina yili. 285, 290 deyman. Minsin, qani, ko'ramiz. Bo'sh qo'ying. 279 kilo. Ikkinchisi, xudo xolasa. Qoravoy. 340 kilo keladi, плюс минус, xudo xolasa. Ko'ramiz hozir. Ular o'lchanmagan haqida umuman. Umuman o'lchanmagan mollar. Qachon olingan o'zi bu? Mana shu qora. Mınau Birinchi 15 kun bo'ldi. Mınau bir oy bo'ldi. Necha so'mga olingan shu qora mol? Qara 18. 18 ga olingan mol. To'xta. Yoshina to'lgan o'jaklar bular. Bir yosh. 335, 340 kilo kelishi kerak, xudo xolasa, плюс минус unda ko'ramiz. Bo'ldimi? Bo'sh qo'ying. Ya tushib ketdi, torting. 362. Ya to'xtang, tushib ketdi. 362. 362 kilo. Yomon emas. Yeb tizg'inma. 360, 362 kilo shu to'g'ri. 18 ga olinganmi bu? Bir oy burun. Ova. 362 kilo. Bu munonchaga olinganmi? 15. 15 millionga olingan. 15 kun burun. 279 kilo keldi. Tiyinlar, tiyinlar, tiyinlar. Uchinchisi bu. 390 kilo keladi. Chechildimi? Tashlang 70 yaqin. Azob bermaz. 390 kilo плюс минус keladi, xudo xolasa. Tor. 380 kilo keldi bu. 395. Ya bo'sh qo'ying, 90. Bo'shmi? Ova. 395 kilo. Bo'ldi, tushiring. Yeb tizg'inma. 655. Bestiring, ichida aylanib ketmasinmi? 655 kilo keldi. Bas. Beshinchisi. Tati. Necha keladi bu? 320, 315. 309 kilo keldi. 190, 95, ana shunday kilo kelishi kerakmi? Ularni sen bilasan bora. Nima ham taxminmi ekan bu? Bizlar bilgan vaqtni qanaqa qilib qo'yamiz. Falan qilamiz. Tamam, falan qilamiz. 160 keldi. Ya. Yo'q, 184 kilo ekan. 184 kilo. Hasaka bilan yaqin farq qo'yamiz. Yo'q, shunday bor ekan, mol. O'g'ri ekan. O'g'il ekan bu. 204 kilo keldi bu.